Shorbobek, savolingizga qisman mustaqil javob oldingiz degan umiddaman. Sizga ham katta rahmat shunday aktiv bo'lib savollar berganingiz uchun. Qancha ko'p o'rganishda savol bo'ladigan bo'lsa, bu hamma uchun foydali. Chunki xato qilish orqali bilimlarimizni har doim mustahkamlab boramiz. Agar xato qilmaydigan bo'lsangiz, demak bu sizni o'z ustida ishlamaydiganligingizda yoki o'smaydiganligingizdan dalolat beradi. O'shaning uchun har doim sinab ko'rishdan, xato qilishdan qo'rqmang. Demak, qancha ko'p xato qilsak, bizda esimizda yaxshiroq qolishga imkoniyat yaratadi. Resetga keladigan bo'lsak, boya yuqorida aytganimizdek, get commit orqali biz stage it qildik, ya'ni xotiraga olib qo'ydik fayllarni. Demak, shunday hollarda biz git reset orqali biz o'sha xotiraga olingan o'zgartirishlarni ortga qaytarishimiz mumkin ekan. Bunday hollarda o'sha faylimizni nomini o'zgartirish orqali yoki bo'yinga o'xshagan nuqta orqali ham o'zgartirishimiz mumkin ekan. Yana kodimizga qaytadigan bo'lsak, terminalni ochamiz yoki get deymiz. Get bilan terminal ikkalasi bitta narsa, faqat umumiy holda bu terminal deb yuritiladi. Get status qilib ko'rishimiz mumkin. Bizda hech qanday o'zgarish yo'q. Faylimizga o'zgartirish kiritsak, h2 some title. Yani get status deb yozib ko'ramiz. Demak, bizda fayl o'zgardi. Get add. Yana get status tekshirib ko'ramiz. Get add'dan keyin albatta bilasiz bu navbatga qo'shildi. Navbatga qo'shilgan faylni bekor qilish uchun endi fikringiz o'zgarib qoldi, siz hali bunga yana bir nechta element kiritmoqchisiz, o'shancha bekor qilmoqchisiz bunday holatda. Bekor qilish uchun mana bu yerda o'zlari unstaging deyilyapti. Buning uchun yordam beradigan xabarlar doimo qoldirib borishadi. O'qisangiz, bunga javob olishingiz mumkin. Get reset fayl nomi yoki head reset. Head deganimiz hozirgi asosiy versiyamizdagi fayl nazarda tutilmoqda. Get reset adashmasam index.html unstaged changes after reset. Demak, reset qilingandan so'ng navbatga qo'shilgan faylimizdagi o'zgartirishlar bekor qilindi. Get status. Demak, ko'radigan bo'lsak, bu yana unstaged deymiz. Demak, unstaged navbatga olinmagan holatga qaytdi. Agar bo'yinga o'xshagan get add qilib qo'ydingiz, lekin sizda aytadigan bo'lsam, bunga bitta title qo'shdingizda, keyin birdan esingizga tushib qoldi, bunga qanaqadir funksiya qo'shmoqchi bo'ldingiz. Demak, mana bunga o'xshagan funksiya qo'shgingiz kelib qoldi, o'shanday paytda kodingizni bekor qilgingiz kelib qoldi, o'shanday paytda hech qo'rqmasdan get status deb tekshirib ko'ramiz. Demak, bizda ikkita fayl o'zgarish bo'ldi. Bunday holda qo'rqmasdan keyin get add hamda comment qilib uni batn xotiraga olishingiz mumkin. Shu o'rinda yana bitta buni qisqa usuli bor, ya'ni get add enter bosib ko'p ikki marta kodni tergandan get commit, ya'ni birdaniga kommentariyaga olishimiz mumkin. Buni bir sinab ko'raylik. Nimadir xabar qoldirdim. Enter bosdik. Demak, aytayaptiki bizda uzr, bunday o'zgarishlarni biz birdan xotiraga ola olmaymiz. Buning uchun siz navbatda turishingiz kerak degan xabar qoldiryapti. Demak, biron bir joyga o'sha xizmatni ko'rsatish joylariga borganingizda albatta navbatda turishingiz kerak. Demak, bu hamma joyda qonun qoidasi. Demak, fayllarimizda o'zgarishlarni ham navbatga qo'shishimiz kerak. Lekin shunday holatlar bo'lib qoladi. Maxsus shaxslar navbatdan turmasdan o'sha tezkor usullar bilan o'tish mumkin. Demak, kodda ham shunday usullar bor ekan. Demak, get commit chiziqcha A chiziqcha M I am VIP caller. Enter bosak, demak bizda birdaniga ham navbatga qo'shib ham birdaniga unga xabar qoldirishimiz mumkin. Demak, mana bu yerda A flagimiz, ya'ni komandamiz get add hamda get commit degan M flagini bildiribdi.
Demek biz bunu kılış orkali, yani bitta kod yazış orkali ham get add ham da get commit'de foydalanışımız mümkün. Get status kurelimizdik, bizde hammasi joyida, ham da bsm'de kuramız, get log. Pretty, değil mi? Demek kurganımızda bizde o şey, bsm'imiz, id'si, qanday o'zgartirish bo'lgan, bularni ko'rib o'tishimiz mumkin hamda qachon bo'lganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Q ni bossak hozirgi holatdan chiqib ketamiz. Hamda clear deb bosamiz. Agar git resetimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, asli slaytimizga qaytib, darsimizni davom ettirsak. Git reset hammaga tushunarli bo'ldimi? Yani bu qo'shilgan add, yani add bilan navbatga qo'shilgan holatdan bekor qilish ekan. Get reset.